deydi, barakat o'qdi, Islom deydi. Payg'ambarga nozil bo'lardi. Sizga nima nozil bo'ldi? Payg'ambarchi, payg'ambar ham borib gapirgan. Tushunyapsizmi? Va savolimga konkret javob bering. Sizga nima nozil bo'ldi? Kitobdan. Kimdan? Xudodan. Qanaqa qilib? Menga buni yozgan agar yozgan kitoblarimda qaysi joyda Qur'onga qarshi deping, Krashkovskiy tafsirini aytyapsiz. Ya mana aytyapsan. Ko'chiryapsiz Krashkovskiy tafsirini. Ko'chir. Uni tafsir emas, uni tarjimasi. A tafsirni men beraman. Tarjimasi nima tarjimasi? Qur'onni? Krashkovskiyning tarjimasini bu kishi Qur'on deb olgan. O'shani tafsir qildim deyapti. Ha. Qur'on o'zi arabcha-yu. Bu kishining nazarida, ya'ni men tushunmadim. Krashkovskiyning tarjimasidan bu tafsir yozdi. Tafsir yozdi, ha. Krashkovskiyning tarjimasi bu kishiga Qur'on. Yo'q, payg'ambarlar uni qilishmaydi, to'g'ri tushunasiz. Yo'q, hayr, qarish yo'q. Mana Ahzob surasi. 7-chi sura. 50-chi, 49, 52-chi oyatlarni oching. Xudo va'da qilgan. Nima degan? Tafsir beraman degan. Oxirgi zamon kelganda. Oching. Tafsir beraman degan. Ha. Xudo va'da qilgan. Keyin 10-chi sura 40-chi oyat. O'qing. Qaysi kitobdan o'qiyorsiz? Ha, Qur'onda o'zbek tilida bormi? Yo'q, men qarang. Yo'q, to'xtab turing. Men tushundim. Tushundim. Sizlarning pozitsiyalaringizni men bilaman. Yo'q, bilmaysiz. Men bilan endi gaplashyapsiz. Agar bilganda, bilmaganimda men kelasiz deb gapiradi. Yo'q, men bilan endi gaplashyapsiz-ku. Oldin gaplashdingmi? Ha? Oldin gaplashdingmi siz bilan? Aslan oldin o'qiganmisiz-ku? Yo'q, men sizga aytmayman. Oxir qaysi payg'ambarsiz? Shuni ayting. Men shu payg'ambarki qaysi din payg'ambar? Xudoda, nechta Qur'onda, Qur'onda Xudo va'da qilgan tafsiri bergan payg'ambarman. Endi bunda qarang-da. Yo'q, tushundingmi? Qur'onda siz gapni eshitmas ekansiz. Islombek aka, Islombek aka gapni eshitmas ekan, sizni eshityapmiz. Izroq deyapsiz. Sizni mana bitta da'voyingiz hozir payg'ambarman deyapsiz, to'g'rimi? Payg'ambarman deyapsiz. Aslan. Ha, paslanlik deyapsiz, to'g'rimi? Qur'onda Ahzob surasi 40-chi oyatda va ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum valakin rasululloh va xotaman nabiyyin degan. Men arab tilini bilmayman. Men sizga o'zbekchasini aytib beraman. Arab tilida o'zbekchilik tarjimasini o'qib beraman. Yo'q, rus tilida. Eshitdim. Chunki hozir siz tarjimasini arab tilida aytishingiz mumkin emas. Krashkovskiyni ham ochib o'qing shuni. Chunki sizda vot bilim yo'q. Bilim yo'q, siz tushunmaysiz. Qanaqa qilib? Bu kishi sizga xohlagancha tarjima qilish uchun siz unga ishonmasangiz uchun sizga bilim bo'lishi kerak. Islombek aka. Islombek aka. Biz sportni bo'yin. Islombek aka. Eshitmayapsizmi? Oyat eshitmayapsiz. Original, original oyat eshitmayapsiz. Yanda chiqib. Скажите, да, сейчас этот час очень близок. Близок к чему? Что скоро будут все религии, какие есть: иудаизм, христианство, вот этот, который есть, традиционный ислам, из которого исходит терроризм, там что-то такое. Это уйдет. Куда? А в прошлое его не будет, а будет ислам, единая религия. Ислам. Но ислам коранический, основанный на Коране, не на этой болтовне хадисов сунны. Это болтовня. Стафу. Хурган очень. Стафу.